shariatimizni maqsadlarining ikkinchisi esa jonni saqlash jon alloh taolo be, tomonidan berilgan va olinadigan buyuk bir ne'mat sizu bizni jonimizni birov ololmaydi aytadiku xalqimizda olsang ishingni olasan jonimni olasanmi deydi bir inson bir insonni o'ldirib qo'yishi ham jonini olish emas aslida u ollohniki lekin bu yerda jonni saqlashdan murod insoniyat dunyoda mo'min musulmonligini bilar ekan o'zgani joniga nohaq qasd qilishlikdan shariat qaytarganligini his qilish kerak shu uchun mana yaqinda bir videoni ko'rdim yaqindaigi kecha bir yahudiy aytyapti biz musulmonlar bilan tinch yashaganmiz deyaptidi musulmonlar hargiz va hargiz bizga qo'l ko'tarmagan deyaptibdi yahudiyni o'zi bir yahudiy ayol aytyapibdi bizni uyimizga ikkita musulmon kirdi deyaptibdi qo'lida quroli yani, bor edi jangari deyapti endi ular jangari deyddi lekin deydi mani ko'rdida bolamni ko'rdida deydi qo'rqma qo'rqma sanga tegmaymiz chunki biz musulmonmiz deb musulmonmizdeydi yahudiy ayol aytyapibdi dinimizda g'ayri din bilan adovat bo'lsa urush bo'lsa keksalarga ayollarga bolalarga teginmaslik buyurilgan yani. hali yahudiy ayol aytyapidi man u uchun dushmanman man otib tashlasa bo'lardi mani o'ldirsa bo'lardi mani uyimga kirdida qo'rqma dedi deydi man qo'rqib ketdim deydi bolam ham qo'rqib ketdi qo'rqma biz musulmonmiz senga tegmaymiz dedi deydi va dasturxon ustida bir meva turidi shuni yesam maylimi deb so'radi deydi mayli ye desam haligindan bitta olib rahmat deb chiqib ketdi deydi ko'rdinglarku ki, dushmanlar kirganda ki musulmonlarni xonadonlariga kirganda nimalar qilganini musulmon hech qachon ziyon bermagan insonga u g'ayridin bo'lsa ham qo'l ko'tarmaydi nima uchun uni ham olloh yaratgan deydi u ertaga jannat do'zaxga kirish uni qo'lida emas iymon berish yoki iymonni chiqarish bandani qo'lida emas ollohniki shuning uchun inson ularga hurmat qilinadi lekin musulmonga adovat qilinsa fisq fasod qilinsa musulmonga qo'l ko'tarsa musulmon endi jim o'tirmaydi unga uni qarshiligini ko'rsatadi ana shu ma'noda alloh taoloni dunyoni yaratar ekan eng buyuk narsasi bandani umri joni bunga biror bir insonni haqqi yo'qki qon to'kishiga ham bir insonni o'ldirishga ham alloh taolo qur'oni karimda nima deydi kimda kim bir mo'min bandani o'ldirsa ha nohaq o'ldirsa uning jazosining birinchisi jahannamda abadiy qolish ikkinchisi alloh taolo undan g'azabi keladi uchinchisi la'natlaydi va u uchun buyuk bir azobni tayyorlab qo'yadi deb alloh taolo mo'minni qonni to'kishlikdan qaytardi boshqa bir oyatda olloh taolo rojim من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. صدق الله العظيم. الله تعالى يبتكي كم دا كم بر إنسان كيش بر أي يعني يوكي ير يوزدفسك فساد كميات كان بر إنسان أولدر سا بل بطن بوتون إنسانيات أولدر ين ولد. kimda kim bir insonni tirik qolishiga sabab bo'lsa bilsinki butun insoniyatni tirik qolishiga sabab bo'lganni savobini oladi deb alloh taolo qur'onda bayon qildi yani ana endi o'ylang bir insonni bir inson nohaq o'ldirishligi islomda man qilingan musulmon kishi shunday e'tiqodda bo'ladi hech bir zarar yetmagan fisq fasod qilmagan bir insonni o'ldirib qo'ydi uning jazosi butun milliardlab insonni o'ldirganni jazosi bo'ladi shuning uchun musulmon qo'rqadi ertaga buni hisob kitobi borligidan qo'rqadida nohaqdan bir insonga qo'l ham ko'tarmaydi uni qonini ham to'kmaydi taassufki oldin musulmon bilan g'ayri musulmonni o'rtasida jang bo'lgan bo'lsa hozir musulmon musulmonni qonini halol deyatibdi shuni ham eslatib ketaylik ba'zi bir yurtlarda musulmon musulmonni o'ldiryatibdi qoni halol bu kofir deb o'ylayapibdi lekin ikkalasi ham la ilaha illalloh muhammad rasululloheydi alloh bundan asrasin aziz dindoshlar afsuski bugungi kunda ba'zi yoshlar o'spirin yigitlar maktabda o'qiyotgan bolalarni shu bir birini pichoqlab qo'yganini eshitib qolyapmiz yoki bir birini urib o'ldirib qo'yayotganini eshityapimiz shu jon haqida gapirar ekanmiz buni ham bir karra eslatib ketaylik hammamiz tarbiya qilyapmiz farzandlarimizni dasturxon boshida o'tirganimizda bu masalani ham aytib turish kerak e bolam birovga nohaq qo'l ko'tarma bir insonni burnini qonatish qo'lini sindirish yoki tanasiga zarar keltirish bizni islomda qoralangan mayli agar sanga zulm qilsa o'zingni himoya qilishing mumkin lekin nohaqlikdan birovga qo'l ko'tarma birovni o'ldirish butun insoniyatni o'ldirish bilan barobar degan narsani farzandlarimizga aytaylik bilmayman bu yoshlar qanday qilib birovga pichoq tiqadi tushunmayman qanday bu birovni o'ldirish uchun inson haddidan chiqib ketgan bo'lishi kerakda shu ikkita o'rtoqni <laughs> o'rtasidagi <laughs> ish pichoq urishga arziydimi degan savol tug'ilsangiz yo'q faqat gap talashgan bo'ladi xolos ana shu ma'noda bugun farzandlarimiz orasida shunaqa jinoyatlar <laughs> ko'ngilsizliklar bo'lmasligi uchun mo'min musulmon sifatida ota ona farzandiga bu borasida gapirib turish kerak bo'ladi